Salam dostlar, yəni epizodumuzə xoş gəlibsiniz. Biz bu videomuzun məqsədi bir cisim ya ki, bir mexanizm görəyəmdə, onunla cüdə işləş prinsipi cüdə qızıqama. Əgər sizdə qam şundan qısqış bura deyəm, bəsə bu videomuz sizə yoxatı gəm ümitdəmiz. Demək, videomuzgə ötsə gəm bələ. Toshbaqalar tabiatda juda g'aroyib shaklda moslashgan jonzotdir. Har tirik jonzot tez harakatlanishga yoki yashirinishga moslasharkan, toshbaqalar esa mushaklariga ishlabdi. Yoshligimdan beri qiziqardim toshbaqaning ish tuzilishiga. Demak, shunaqa ko'rinishda ekan. Ko'rib turganingiz esa bir qulf mexanizmining kesigi do'stlar. Kalitni ichkariga joylaganingizda ko'rib turganingiz nayza mexanizmlarining hammasi bir joyga kelyapti va shunday qilib qulf ochilmoqda. Ikkinchi jahon urushidan beri foydalanib kelinayotgan mexanizm bu. Balki undan ham avval ixtiro qilingandir, aniq bilmayman. Lekin Zippolar krutoy zajigalka ekanligi aniq. Bu esa bir Zippo zajigalkasining ichki mexanizmi. Bu esa juda g'aroyib mexanizm. Ichining ajoyibligi esa tashqi qismiga urganday. Chunki hammamiz birgalikda hozir havoga o'tadigan mushakning ichini ko'ryapmiz do'stlar. Hatto meningcha ich joylashishiga qarab qanday shakl chiqarishini ham taxmin qilish mumkin. Leica meningcha dunyo bo'yicha eng zo'r obyektivlarni ishlab chiqaradigan firma. Hatto fotoapparatlarning orasida ham eng prestijlidir. Ko'rib turganingizda chiroyli rasm olish uchun bu obyektivlarning ichida juda ham ko'p lupalar joylashgan. Ularning hammasi yuqori hisob-kitobga asoslanib qo'yilgan. Qo'l bombalarining mexanizmi juda ajoyib menimcha. Halqasini tortasizda bir oz o'tib bum. O'sha mexanizmning qanday ishlashi haqida fikr berishi mumkin bu rasmingizga. Va nihoyat, har doim bo'ning sherni ichida nima bor ekan degan fikr qiynar edi meni. Lekin bu metal parchasi sherni ichida nima qilyapti? U bulardan ortib qolgan bir parchani ishlatgan bo'lishlari mumkin. Shunday fikrga keldim. Lekin mashinani qaysir qismlari ham bo'lishi mumkin. Mukammal bir kuch ta'minlovchingiz bo'lsa ham, u kuchni istagan joyingizga oborolmaganingizgacha hech qanday foydasi yo'q. Mashinalardagi korobka peredachalari aynan shundan javobgar. Shu ko'rib turganingiz parcha esa bir BMW mashinasining transmission sistemasi. Har joyda bu narsani ko'p ko'rasiz va ichida nima bor ekan deb hech o'ylab ko'rganmisiz? Agar shunday bo'lsa, shu savolni javoblash uchun ajoyib surat bu menimcha. Balonning hajmiga ko'ra ichida kimyoviy kukun, karbon dioksid yoki ko'pik bo'lishi mumkin. Ich mexanizmini ham ko'rib turibsiz. Ayolning qo'lida turgan bu ajoyib narsa nima ekan do'stlar? Hech o'ylab ko'rdingizmi? Bu bir kabel do'stlar. Lekin oddiy kabel emas. Bir dengiz tubi kabeli. Atrofidagi buncha narsa esa o'rtadagi 3 simni har qanday tashqi omildan himoya qilish uchun ixtiro qilingan ekan. Juda ajoyib emasmi? Bir tish pastasini siqsangiz ichidan rangli chiqadi-ku. O'sha kamalak pastaning ichi shunaqa ko'rinar ekan. Demak, buni ham bilib oldik. Samolyotni tashqi tomondan qaraganingizda hajmi juda katta, lekin ichiga kirganingizda esa o'tirgan stolingiz yerga qaraganda juda baland turganini ko'rasiz. Bu holda bu samolyotning ichini nima bilan to'ldiradilar degan savol kelgan bo'lsa, endi javobini bilasiz. Past qismi karbon, ya'ni yuk tashish uchun. Qarang, turizm juda g'aroyib. Bir daraxtdan qancha yog'och o'rnishiga aloqali rasm ekan. Asosan bruslarning nimaga qimmat bo'lishini ham ko'rsatib turibdi. Chunki har daraxtdan bir dona chiqar ekan. Endi mashina haqida gaplashsak. Misol uchun Range Rover bu mavzuda ko'pchilikning havas qilgan mashinalardan birisi. Bu esa bir Range Roverning o'rtadan ikkiga bo'lingan ko'rinishi va bu holatda inson ko'ziga juda boshqacha ko'rinar ekan. Eng qizig'i, har amerikan kinolarida ko'rganimiz orada bir mashina urilsa bizga ajoyib fontan bo'lib ko'rinadigan narsa bu. Demak, ichida suv va xima emas ekan. Mayli, bu ko'rinishda ko'rgandan keyin tinchlandim ancha.
Bir zamonlar eng katta kema Titanik edi. Ismi eski Yunonlardagi Titanlarga atalgan. Hozirgi vaqtda Titanikdan ancha katta kemalar bor. O'sha kemalardan biri ichini qanday ekanini birgalikda ko'rib turibmiz. O'ylab ko'ring-a, bir kasalligimiz bo'lmasa, bizni yurishni boshlaganimiz kundan o'lgunimiz kungacha oyoqlarimiz doim olib yuradi. Juda antiqa ko'rinyapti menga bu ko'rinishda. Bu esa oyoqlarimiz qiynalmasligi uchun kiyadigan tuflilarimizning ich ko'rinishi. Bir suv osti kemasining torpedo xonasining ichi ko'rinishini ko'rib turibmiz birgalikda. Havoda boshqa bir urush, quruqlikda boshqa bir urush va hatto dengizda boshqa bir urush bor. Nima uchun buncha urush bor har yerda? Mana qarshingizda mashina motorining ichki ko'rinishi. Juda chigal ko'rinmayaptimi sizningcha? Bunday kesilgan ko'rinishda. Mexanik organ kabi turibdi. Bu ko'rib turganingiz bir qurolning stolning ichki qismi. Bir o'qga o'ldiruvchi kuchni bergan mexanizm bu do'stlar. Stolning ichida o'qni aylanishini ta'minlaydi. O'qning teshish kuchini orttiradi va havoda yana ham stabil uchishni ta'minlaydi. Kundaning oxirigacha ko'rganingiz uchun sizlarga katta rahmat. Agar video sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosishni va subscribe bo'lishni unutmang. Sizlar bilan keyingi videolarimizda ko'rishguncha, xayr.